15 millionga yaqin o'zbekistonlikning shaxsga doir ma'lumotlari tarqab ketganligi aytilmoqda va kiberxavfsizlik bo'yicha mas'ullar bu xabarlarni inkor etmayapti. Bu nima degani? Bu degani hakerlar sizning mana shu shaxsga doir ma'lumotlaringizdan foydalangan holda nomingizga onlayn kredit rasmiylashtirishi yoki qaysidir davlat tashkiloti bankdamiz deya sizga qo'ng'iroq qilib, shaxsga doir ma'lumotlaringizni aytish orqali sizni ishontirib, plastik kartangizdagi pullarni yechib olishlari, mana shu kabi moddiy zarar yetkazishlari mumkin. Nima qilish kerak? Eng avvalo OneID tizimidagi login va parolingizni zudlik bilan o'zgartiring. MyGov portaliga kirib, nomingizga kredit olishga taqiq qo'ying va 2 bosqichli himoya tizimini yoqib qo'ying. Agar kim bu qanday qilinishini bilmaydigan bo'lsa, bloger Xushnud Xudoyberdiyev o'zining Telegramdagi rasmiy sahifasida maxsus havolalarni qoldirdi. Ana shu havolaning ustiga bosish orqali buni osongina bajarishingiz mumkin bo'ladi. Va yana bir muhim jihat, kimdir sizga bankdanman, davlat tashkilotidanman deya qo'ng'iroq qilib, sizni shaxsiy ma'lumotlaringiz, aytaylik, pasport ma'lumotlaringiz yoki boshqa shaxsga doir ma'lumotlarni aytadigan bo'lsa ham ishonmang, hech qanday SMS kodlar haqidagi raqamlarni aytmang. Va yana bir eng muhim jihati bu va mana shu kabi ogohlantiruvchi barcha videolarni tanish, notanish hammaga yuboring, toki ko'proq odamni ogohlantiraylik va bu orqali kamroq insonlar zarar ko'radi.